Turli yo'nalishdagi ma'naviy ma'rifiy tadbirlar jamiyatda san'atga, adabiyotga mehr uyg'otish hamda kitobxonlik madaniyatini oshirishga katta hissa qo'shmoqda. Yangiyo'l shahridagi bir nechta umumta'lim maktablarida bo'lib o'tgan shoir va o'quvchi yoshlar uchrashuvlari shular jumlasidan. Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyoti universitetida shoir hamda yozuvchilar ishtirokida ma'naviy ma'rifiy tadbir tashkil etildi. Mana bugungi Ma'rifat ulashib nomli tadbirimiz juda ham ko'tarinki ruhda o'tyapti. Talabalarimiz oldindan tayyorgarlik ko'rgan holda o'zlari ularning she'rlaridan yodlashdi, asarlarini o'qidi. Ularning o'sha ijodlari bo'yicha alohida mana zakovat o'yinlarini tashkil qilinishi. O'zlari xohlab shu tadbirga kiramiz degan talabalar va ba'zi tadbirga kira olmagan talabalarimiz mana Zoom orqali bugungi tadbirda bemalol ko'ra olishdi. Ma'rifat ulashib loyihasi doirasidagi bayram dasturlari oliygohga biriktirilgan Yangiyo'l shahridagi bir nechta umumta'lim maktablarida davom etdi. Xususan, birinchi maktab o'quvchilari shoira Zulfiya Mo'minovani katta quvonch bilan kutib olishdi. Bolalar shoir bilan uchrashdi, juda ham xohlagan ekanligi ko'rinib turibdi-da. Bilasizmi, mana shu zalda shunaqangi bir muhit bo'ldiki, adabiy muhit. Bu bolalarning kelajakda hammasi yaxshi odamlar bo'lishini dalolat beradigan, vatanparvar odamlar bo'ladigandan dalolat beradigan bir muhit. Menimcha shoirlar mana shu yaqin kelishi kerak. Biza eng muhimi mana shu shoirlarni, yozuvchilarni maktablarda yurganimizda ularda yozishga bo'lgan qobiliyatni oshirish. Balkim u kelajakda shoir, yozuvchi bo'lmas, lekin albatta yozish qobiliyati bo'lsa olim bo'ladi. U ixtirochi bo'ladi. U mana shu vatanga nimadir beradi. O'sha yuragida o'sha mas'uliyat bo'ladi. Ikkinchi umumta'lim maktabida kutilgan mehmon esa O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Xosiyat Bobomurodova bo'ldi. Tadbir bolajonlar ijrosidagi sho'x kuy qo'shiqlar bilan boshlandi. Katta sinf o'quvchilari shoira qalamiga mansub she'rlar bilan bayramni davom ettirishdi. Bugungi maktabimizda tadbir bo'lganidan juda ham xursandman. Men Xosiyat Bobomurodova she'ridan to'rqotorgina aytib bermoqchiman. Suhbati xush, yodimda shukur. Tangrim, sening ehsonlaring naq, nega buncha qisqadir bu kun? Nega bizga yetishmaydi vaqt? Oshno bo'ldik qalb sirimizga, baxt aylaydi asirimizga. To'ymay qoldik bir-birimizga, bizga muddom yetishmaydi vaqt. Maktabga darvozadan kirib kelgandan boshlab vatanni aksi ko'rinib turgan lavhalarga, shiorlarga va tartib intizomga, muallimlarga ko'zida mehr chaqnab turgan duch keldim. Bolalarni sahna ko'rinishlarini va ular qayerdan bo'lsa ham topib olib meni yozgan she'rlarimni yodlaganlarini va hammasi maxsus formalar kiyib chiqib aytib berishganlarini ko'rib to'g'risi suyunib ketdim. Demak, O'zbekistonda mana shu burchagida shunday bir ko'tarinkilik, ilmga intilish va o'qituvchilarning zahmati yotibdi bu yerda. Shoir Abdumajid Azim Yangiyo'l shahridagi 3-chi umumta'lim maktabida bo'ldi. Bilamizki, bu loyiha o'sha bugungi yoshlarimizni, bugungi mana bu o'quvchilarimizni, qolaversa talabalarimizni o'sha albatta ma'rifatga, kitob o'qishga undaydigan bir tashabbus. Meni quvontirgan narsa shu bo'ldiki, mana bu yerdagi o'sha tadbirda ham shu narsa ko'zga tashlandi. Bular yaxshi qizg'in tayyorgarlik qilgan. O'sha bizlarni ijodlarimizdan mana tadbir davomida mana talabalar o'qishyapti. O'quvchilarimizning ichida ertaga mana o'sha she'rlar yodlashib mana aytishyapti. O'sha qilib bulardan ham Xudo xolasa ertaga yaxshi ijodkorlar, yaxshi shoirlar yetishib chiqishiga ham bu katta bir turtki beradi deb o'ylayman. Bugun bizada tadbir bo'lyapti. Abdumajid Azim keldilar. O'shanga alohida tayyorlandik. Siz nima qilib tayyorladingiz? Men ularni she'rlaridan yodladim. Aytib bera olasizmi? Itga tinim bor-u, senga tinim yo'q. Joningga bunchalar azob kerakdir. Bilmadim nimasan, odammi maxluq? Ko'zingni och degan xitob kerakdir. Pul kerak, pul kerak. Bitmas tashvishing, ne uchun bunchalar chop-chop kerakdi? Shu zayl o'tadi, necha yoz qishing, pul kerak, qop-qop pul kerak. Yosh avlodni ijodga, kitobxonlikka qiziqtirishda Ma'rifat ulashib loyihasi yaxshi samara bermoqda. Uning doirasidagi tadbirlar hali davom etadi.